Assalomu alaykum Chimyonos kanalining aziz obunachilari, uzoqdan bizni kuzatib borayotgan birodarlar. Barchalaringizga kun xayrli bo'lsin. Hafta kuniga dushanba 20-iyun Farg'ona viloyati, Farg'ona tumani Xong'iz qishlog'idamiz birodarlar. Xong'izdagi haligi kollej yonidamiz. Kollej nima nomi? O'sha bitta kollej bor, o'shaning yonidamiz birodarlar. Sotiladigan dehqon akamizdan 13 ta ena bola qo'yimiz bor ekan. 6 ta kattasi nechta qo'chqar, nechta sog'liq? Bollari 8 ta. 5 ta qo'chqar, 3 ta sog'lig'i bilan jami 13 ta qo'y bor ekan. Shularni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimizga qisqa like yoqmasa dislike bosib, savol va takliflaringiz bo'lsa kommentariyada qoldiraverasiz. Kanalimizga mehmonlar, ekraningizda o'ng tomonda turgan qizil podpisasiyani bossangiz, biz kiritayotgan videolarni doimiy ravishda kuzatib borishga muvaffaq bo'lasiz. O'ning joydari qo'y ekanda bular, to'g'rimi? O'ning o'shaning kichkinalari ham bor ekan mana. Mana. Mana shu. Ana yosh qo'ylar ham bor ekan mana. Yevichlari sog'lom. Mana shu bitta qo'ra qo'ylar. Ishqivozlar bo'lsa, yo foydalanishga ahli etganlar bo'lsa, kelasiz, savdolashasiz. Qaytib kelib olma. Mana men o'tkizoni. Kelishilaveradi. Foydani kelib savdolashib ustida 13 ta qo'ydi ustida savdolashib foydalanishga nima qilib olib ketaveradi, berishaveradi aka, beraverasizlar, chapchasiga qarashmaydi. Yaxshi qo'ylar ekan mana. He dem aka. Mana qa qaydanchimda mana bitta 1950 ich oldimizdan. Mana. Sekin bo'ldi, qo'yavering. Siz o'tlataylik, yashata ko'rsataylik. Yana kelib ko'rib olaverasizlar birodarlar. Narx aytilaveradi. Narx aytilgandan keyin quyuq suyuq bitta narx aytiladi. Katta kichik hammasiga bitta narx aytiladi. Qolgani xudo xolasa quyuq suyuqni olgan odamga kelishib hammasini bitta joyga berishib yuboradi. Bitta ikkita sotilmaydi-a. Bitta olgan odam hammasini olib ketish kerak ekan. Kamerada qanaqa ko'rinyapti bilmayman-u. Kelib ko'zingiz bilan ko'rib chet nima qilib qaravorasizlar. Yur. Baholi qudrat videoga oldim birodarlar, qo'ylarni mana yaqinroqdan ham olay. Telefon raqamlarini Salohga yozib qo'yaman. Telegramingiz bormi? WhatsApp bor ekan. Mana ichida manaqa semiz qo'ylar ham bor ekan, katta qo'ylar ham bor ekan, o'ni. O'y ketdi, to'sib keling manaqa yana. Xullas birodarlar, quyuq suyug'i 16 million kami bor ekan, 13 ta qo'yga, a? 16 million aka. 16 million kami bor quyuq suyug'i. Kelishaveradi, xudo xolasa. Kelib bitta laboda, kelib bitta laboga chiqsa kerak. Laboga kelib bitta bosib ketaverasiz. Mana shu qirda mana shu burilganda mana shu nimani bo'yida, kanalda bo'yida. Telefon raqamingizni bering, yaqinroq keling. 93 li 972 69 49, ha? WhatsApp ham bor. Salomat bo'ling. Aziz vatandoshlar, hurmatli obunachilar, o'zingizni o'zingiz uchun, qolaversa yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang, biz yana uchrashamiz.